Assalomu alaykum hammaga. Hammani uyida to'y bo'lsin, yaxshi kun bo'lsin deb bugungi videomiz, xudo xohlasa, to'ychilar uchun bo'ladi. Sizlarga zo'r narsalarimizni, to'ychilar uchun скидка larimizni ko'rsatib o'tamiz. Undan burun biza enalarimiz uchun, yengalarimiz uchun chiroyli jaketlarimiz kelgan do'konimizga. Bular чистый фабричный Turkiyani jaketlari, tazatib keladi. Xudo xohlasa, kelsanglar, kiyib ko'rib, olib bersanglar, hazatib kiyib yuradilar, sizlarni dilaydilab. Zo'r narsalarimizdan yana ranglari, har xil modellari, materiallari yaxshilari, выбор lari dim ko'p. Kelib bemalol xarid etaverasizlar. Uzunroqlar ham, uzunroq so'raganlar uchun. Xullas, zo'r narsalarimiz kelgan do'konimiz uchun, xalatlar ham bor, har xil assortimentda, sifati yaxshilaridan. Janalarimiz uchun ham jempirlarimiz bor. Jaketlarimizni baholari, bu yerda jaketlarning baholari 180 ming so'mdan 350, 380, 400 gacha bor. Kelsanglar, hammasini kelishib arzonroq etib beramiz. Xudo xohlasa, do'konimizni adresi To'rtko'l tuman buyum bozori, dan tarafimiz dollarchilardan kelish, 432, 430 do'konlar. Assortimenti ko'p. Kelinglar uchun har xil modelda qoralari, yana bunday ikki taraflama kiyiladigan jaketlar ham bor. Xullas, sizlar uchun zo'r sifatlaridan kelib qo'yganmiz. Shu jaketlarni ham yana yuvib siqib kiyilaveradigan har xil bularni ranglari, modellari, har xil razmerlaridan bor. Keyin mana bunday ангорка jaketlarni. Bu ангорка ni ham o'zi 3 xil, 4 xili bor. Bu eng qalini. Kelib shunday ushlab ko'rsanglar bilasizlar, bu pochakni eng qalini. Keyin kelinglar, atilib turgan jaketlarni, yana bunday jaketlar ham bor. Yana yaxshilari. Baholari bular 300, 350, 250, har xil narxda baholari bor jaketlarimizni. Xudo xohlasa, kelsanglar, jempirlarimiz ham chiroyli sifatlari bor. Kelinglar uchun yaqalari olib qo'yiladi. Tendam yaqalari bor. Bular materiallari zo'r, yuvib siqib kiyilaveradi. Har xil ангорка desanglar, ангорка lar ham bor, ikki yonlama kiyiladi. Yenglari olinib jaket ham bor, modellari bor. Yana bunday o'zgacha toza yangilik jempirlarimiz ham kelib turibdi do'konimizga. Bularni ham yaqalari olinadi, стойка bo'ladi bularning yaqalari. Xullas, ranglari dim ko'p. Jempirlarimiz assortimenti dim ko'p. Kelsanglar, bemalol kiyib ko'rib olaverasizlar. Baholari, jempirlarimiz baholari har xil. 150 ming so'mdan boshlaydi jempirlar. 350, 380, har xil. Kelsanglar, ushlab ko'rib, kiyib ko'rib, shubalarimizdan ham har xil modellari bor. Shubalarimiz yana jaket ham bo'ladi bular. Bularni xudo xohlasa sizlarga shokolad narxda qo'yib beraman shubalarimizni. Shubalarni ichi дублёнка li xili bu. Jaket ham bo'ladi. Bular sifat narsalar bular. Made in China. Ichi дублёнка li, astarli emas, и jaket ham bo'ladi. 550 ming so'mlik shubalarni shu videodan ko'rib kelganlar uchun 400 ming so'mdan beraman yaxshilarini. Shunda ichi дублёнка lilarini. Bundan ham arzonlar ham bor. Кофта yubka ko'ynaklarimizdan ham assortiment ko'p. Bu bizani ikkinchi 432 do'konimizda ko'ynak, кофта yubkalarning assortimenti dim katta. Kelsanglar, ikki do'kondan saylab, общий bir hisoblashaveramiz baholarni. Hammasini qog'ozga yozib, chiroyli baholarda aytilishi berganlarimizni yozib, qo'llaringizga beramiz. Eng arzon baholarda xudo xohlasa sizlarga beramiz. Kanalimizdan kelganlar uchun, bizani kanalni qo'llab-quvvatlash uchun bizlar ham shunday arzonlatib beramiz vajlarimizni. Keyin shu kurtkalarimizni ham скидка qo'ygan edik. Videolarimizda bir aytib o'tamiz. Bu kurtkalarni La Sagradalari bor, капюшонка, серый, qora, har xillari bor, 700 ming so'mdan. Keyin bunday kurtkalar bor. Bu kurtkalar har xil ulli yaqali, bular sal qimmatroq kurtkalar, 1 million 600, 1,5 million sotilib turgan kurtkalar. Bularning hammasini 1 million so'mdan qo'yib berganman. Ichida yana 700 minglikdan birsi bu yoqqa o'tib qolgan. Qolgan hammalarini 1 million so'mdan qo'yib beramiz. Ranglari bor har xil, uzuni, kaltasi sifatli narsalar. Va xohlasa kelsanglar, kiyib ko'rib bemalol xarid etaverasizlar. Plashlarimiz ham ko'p. Plashlarimizni ichi мех lisini 450 ming so'mdan qo'yib berganman скидка da. Tamom bo'ldi почти, lekin ozroq bor, topiladi. Qora, коричневый, бордовый, 3 xil цвет idan ham razmerlari oz qolgan, lekin topiladi qo'ldan kelgancha. Ikki do'kondan topib beramiz. Tigrlar bor, yaqasi olib qo'yiladigan kichkina yaqalisi bor, katta yaqalilari bor. Bu tigrlarni ham har xili bor. Yani bu knopkalisi. Ko'pchilik so'raradi, bu knopkalidan ham yana razmerlari keldi, ranglaridan. Kostyumlarimiz ham modellari dim ko'p. Ichlari ikki taraflama kiyiladigan har xil modelda assortimentda toza narsalarimiz kelgan. Asa paltolarimizni tanishtirib beraman sizlar uchun. Paltolarimizni shu bo'ylari uzun 1.15liklari, bular yuqorida turganlar, katta yaqalari bor, har xil kichkina yaqali, endi yaqalari кожа li, ikki tugmali, yana bu modellar bor, qaptali замок li отрез ham bo'ladi. Mana shunday modellar ham bor. Цвет lar har xil, коричневый, серый, eng ходовой bo'lib turgan hozirgi trenddagi цвет lardan bular. Endi to'rt tugmali modellar dim ko'p. Yana bunday цвет lar ham bor, yana o'zgacha цвет lar ham bor. Kiyib ko'rib, xohlab bemalol yoqsa olaverasizlar. Materiallari zo'r, катушка ochmaydi bular, xudo xohlasa, sifatlilari. Bir xil zavodda 3 xil, 4 xil material bor. Kelsanglar, hammasini ko'rsatib beraman, solishtirib, o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Farqlari bo'ladi baribir, ozgina baholaridan bo'ladi farqi. Sizlar uchun yaxshi sifatlilarini, shu paltolarni 1 million 400 ming, 1 million 300 sotilib turgan paltolarni shu videomizdan ko'rib kelgan bizning kanal obunachilari uchun 1 million so'mdan qo'yib beraman. Keyin kaltalar bor bizning do'konda. Agar kaltaroq modellari ma'qul bo'ladigan bo'lsa sizga, bular 1 million 100 mingliklar. Bu kaltalarimizni esa 850 ming so'mdan qo'yib beramiz. Kaltalarimiz har xil, ina bunday темный roq цвет lar ham bor. Ochiq, яркий цвет emas, mana темный roq kerak deganlar uchun темный roqlar ham bor. Yuqoridan har xil modellarimiz dim ko'p, assortimentlar. Bular ham shu 1 million so'mdan ketdi. Bular ham 1 million so'm. Bu yon tarafimiz турецкий lar 2 million so'm, 1 million 800 har xil modelda bor. Bo'ylari uzunroq, keyingi pastki modellar ham, bular hammasi 1 million 400 mingdan. Bularni ham sizlar uchun 1 million so'mdan qo'yib beraman. Yine sifatlari zo'r, yaqalari bemalol olib qo'yib ham, yoqasini beklab ham kiysa bo'ladi. Keyin yana bir yeri bor, yoqasi olinganda bunda duymasi qolmaydi. Yoqasini olgan vaqtda duymasi o'zine qo'yilgan yoqasini. Bemalol yoqasiz palto etib ham, klassik etib kiysangizlar bo'laveradi. Har xil modellari bor. Xudo xohlasa, kelsanglar, zo'ridan, sifatlisidan taxlab beramiz. Sizlarga yoqadigan narxlarda yoqadigan narsalarni ko'rsatamiz, xudo xohlasa. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz.